Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz Chevrolet'de yangi modeli Chevrolet Monza avtomobilini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ichki ko'rinishlari, tashqi ko'rinishlari, xo'p, narxlari qanaqa bo'lyapti, hammasini birgalikda ko'rib ma'lumot olamiz. Videomiz foydali bo'ladi degan umiddamiz. Shuning uchun videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani bo'lmasam, videomizni boshladik. Ko'rib turganingizdek, eshikda oynalarni regrovka qiladigan knopkalar mavjud. Bu tepada esa yon tomonlari oynalarni regrovka qiladigan knopkasi mavjud. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, rollari polni elektronika, tablolari elektronika, monitori. Xo'p, avtomat korobka. Ko'rib turganingizdek, mana skor rычагi ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, ruchnoy elektronika knopka orqali foydalaniladi. Barlari bor, chiroyli qilib ishlangan, maxsus idish qo'yadigan joylar mavjud. Xo'sh, ko'rib turganingizdek, torpeda qismi juda ham keng, chiroyli qilib ishlangan. Keyingi navbatda tepadagi mana bu chiroqlari. Xo'sh, bunda lyuk mavjud. Xo'sh, bu avtomashinamiz kredit asosida ham berilar ekan. Bu avtomashinani 3 yillik, 7 yillik 5 yillik muddatda kredit asosida olishingiz mumkin. Kredit grafiklarini videomiz oxirida rasm qilib joylab qo'yamiz. Barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Tanishib chiqsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, barda cho'gi ham juda ham keng qilib ishlangan. Xo'sh, mana bu joyda esa bez kabel zaradchik. Telefonlaringiz bez kabel zaradga o'xshab bo'ladi. Mana bu joyda esa USB joyi, Type-C joyi va mana bunday joylar mavjud. Xo'p, mashinamizda start stop tugmasi mavjud. Shu orqali yoqib o'chirishingiz mumkin. Mashinamizni orqa qismini ham ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, eshiklarda oynalarni regrovka qiladigan knopkalar mavjud. Xo'p, kojadan ishlangan chiqorlari. Xo'p, mashinamiz judayam keng qilib ishlangan, odam qisilib qolmaydi o'tirganda. Xo'p, mashinani orqa qismida mana bunday havo regrovka qiladigan reshetkalar mavjud. Xo'p, orqa qismlari judayam sifatli, keng qilib ishlangan. Mashinamiz Xitoyda ishlab chiqarilar ekan, Xitoydan olib kelinyapti. Xo'sh, mashina o'zimizda ishlab chiqariladigan mashinalardan anchagina farq qiladi, qulayligidan, narxida va boshqa komfortida ham judayam sifatli, qulay, judayam chiroyli qilib ishlangan. Azizlar, videomuz yoqqan bo'lsa, videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'p, keyingi videolarda bundan-da sifatli, foydali videolarni joylab boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xo'p, fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.